Ama selam selam lan kosmos. Bugünkü videomuzda Last Island of Survival oyununu oynayacağız. Bugünkü videomuzda bunu da narsalarga qanday qurganimni ko'rib o'tamiz. Mana hozir behan yonimga kelyapti. Jonga sizga kattakon rahmat. Siz menga qanday qurish kerakligini menga o'rgatdi. Uning uchun hozir Jonga uyiga borib olamiz. Asosiy narsa bizni boshlash yasaganimiz keraksizdek ko'ringan narsa kerak bo'ladi. Uni keyin kuchaytirishimiz kerak. Jami hisoblaganda 1300 ta detal kerak bo'lyapti. Kichkina gayka rasmlar tushirilib qo'yilgan. O'shani ko'rib o'tamiz. Behaga afsuslar bo'lsinki, u kattagina qurgan uy yo'qib ketdi. Mana shu narsani aytayapman do'stlar. Mashinani 3-chi ringgacha chiqarib olsalaring, xohlagan narsalaringni yasasalaring bo'ladi. Menda masalan mana bunaqa narsalar bular desa bo'lganman ki mana shunaqa narsalar yasalmayotgani shu yerda yaqinida turasizlarda kerakli narsani olasizlarda bemalol yasashlaring mumkin. Mashina yasab qo'yishim kerak. Keyin ba'zi narsalarni izchit qilib bunaqa kompyuterda chan rasmiga o'xshagan narsa bo'ladi. O'shani izchit qilib bu orqali yasashlaring imkoniyatlaring bor. Bu Last Island of Survival'ni menga yanada qiziqtirib qo'ydi. Jahon kirdi biramiz, ikkita uy bor do'stlar. Mehmon uyimni tugatib oldim mana. Kasachuk bo'lib atroflarni o'rib oldim. Tepada yotoqxonalar qurib, mana bunaqa narsalar yasa olyapman endi. Har kuni biror narsa yasamoqchi bo'lsam. Jahon kirdi uyini bir eslayman do'stlar. Sizlarga bir zo'r narsa ko'rsataman do'stlar. Sizlar menimcha o'ylamagan bo'lsalaring kerak. Qaraylar, jonim 7% o'lib qolaman. 5. To'xta. 2% da to'xtadi qaraylar. Buning uchun men aptechka olishim shart emas endi. Buning uchun tepadagi uyimga chiqaman. Keyin davlatbek karsimulyator xudo xohlasa ertaga chiqadi. Mavzusi obnovleniy yangilangani uchun o'shalarni ko'rib o'tamiz. Sizga ham rahmat. Men ham yozmasdan ko'rayotganlarga ham kattakon rahmat. Yangi kirib kelganlarga ham. Hozir chiqib olamiz. Haligacha ko'rdilar o'sha do'stlar. O'zim ham bundan oldingi videoda bundan oldingi zapisimda men bu boshqa serverga o'tmoqchi edim, bu eshikni yopib. Masalan yoki Jahongirga yoki Bekhanga tapshirib ketmoqchi edim yoki Bekhaga. Eshikni ochamiz mana nihoyat. Lekin Jahongir yasab olgan narsalarni ko'rib, men ham bombalar yasab ko'rib, anqaraylar. Bu Bekhana mashina kravat yasashlar kerak bo'ladi, 60 ta bint, nechtadir yog'och, nechtadir temir ketadi. Ko'ribsizlar, jonim ko'payapti, tepaga qarasalaring mana 7 bo'ldi, 8, 9. Keyin bu yerdan sumkadagi narsalarni sortirovka, ya'ni taxlab olsalaring bo'ladi yoki bironta harakatlaringni o'ylab olsalaring ham bo'ladi. Yonimda chap tarafimni ko'rib turmasalaring suv joychasi ham bor. U orqali anaqa o'z yashil suv idishlarini to'ldirib olsalaring ham bo'ladi, faqat sal sekinroq. Xolodilnikka yasadim do'stlar. Anaqa chiroq, buni qanday yasash kerakligini bilmayapman, chunki bunga volt kerak, ya'ni quvvat. Yana bir bor ko'rsatib qo'yaman, yashayotgan joyimni. Yangilar kelgan bo'lsa, ko'rib kelishlaring mumkin. 609-chi serverdaman. Hali 9 kunmi 8 kun bor yopilishiga, bemalol hali o'rguramiz. Shunday qilib, bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetyapti do'stlar. Mana qurol yasash, ular oson bo'lib qoldi. Jahongir, keyin rahmat sizga yana bir bor. Menda 1 yil bor edi, M762. O'qib tugaganda shuni izchit qo'raman, yana 12 detal topaman deb izchit qilaman bor detalimga. Shu bilan qarabsizki, muammo yo'qdi. Shuning bilan do'stlar, kirib kelayotgan yangi yillaring bilan. Qanaqa o'yinlar chiqishini kommentariyada yozib qoldirasizlar. Shuning bilan bugungi videomizni tugataman. Yana videolarda uchrashguncha.